Hammaga ham bir xil yoqmaysiz. Ideal bo'lolmaysiz. Hammada bir kamchilik bor. Hammani Alloh qanday yaratgan bo'lsa, u shunday. Shoirda misralar bor. Kimga shohu, kimlarga xasmiz. Kimga orzu, kimga havasmiz. Kimlargadir havo, nafasmiz. Alloh bizni shunday yaratgan. Qaysi qalbda xonmiz, to'ramiz, jondan ortiq yaxshi ko'ramiz. Nima eksak, shuni o'ramiz. Alloh bizni shunday yaratgan. Kimlar bizni eslaydi har on. Kimlargadir bo'lganmiz yomon. Goh yig'laymiz, gohida xandon. Alloh bizni shunday yaratgan. Qiziqtirmas bizni kimsalar. Yaxshi bo'lar edi bilsalar, biz baxtlimiz. Kelib ko'rsalar, Alloh bizni shunday yaratgan. Alloh bizni.